kalomini farqi bori nomda farq bor lekin aqida ilmini ta'lim berish jarayonida shunaqa davr yuzaga kelgan kalom ilmi bilan aqida o'rgatilgan chunki bizni ahli sunna val jamoaning aqidasiga hujum ahli kalomdan bo'lgan ahli kalomni o'sha botil toifalari bor masalan o'sha mo'tazidalar ahli kalom jabariylar ahli kalom falsafi falsafa sofistika toifalari bor ahli kalom bularga biz o'zimizni aqidamizni tushuntirish uchun yoki ularning xuruji khurucu, xurujiga qarshi javob berish uchun kalom ilmiga murojaat qilishga majbur bo'lgan o'sha uchun kalom ilmi desa aqida bahsi tushunilgan ba'zi manbalarda kalom ilmi degani aqida ilmi deb tushunilgan o'rgatilgan chunki e, bahs munozara shuning uchun bo'lgan kalom ilmi nima ahli kalom nimaga kalom ke deyilgan desa allohning kalomi maxluqmi degan savoldan kelib chiqqan mu'tazila bilan asosiy jang shu ular allohni kalomini maxluq deydi biz aytamizki allohni kalomi maxluq emas keyin ollohning kalomi degan jumla boru kalamulloh a kalamulloh e, degan kalimaga nimalar kiradi o'zi kalomulloh desangiz nimani tushunasiz desa mushafni ham kalomulloh deymiz qori o'qigan qiroatni ham kalomulloh deymiz yodlagan hifsini ham kalomulloh deyiladi ollohning sifatini ham kalomulloh deyiladi ixtilof mana shu oralikda chayqashib ketgan mutazilalar mushafni maxluq deyishdan boshlab qorining qiroatini ham maxluq o'qiyotgan kalomini ham maxluq va Allohning kalomini ham sifatini ham maxluq de biz nima deymiz Mushaf kalomulloh deganda mushafni maxluq deymiz harflarni yozilgan harflarni maxluq deymiz talaffuzimiz maxluq deymiz ovozimiz maxluq deymiz yodlagan hifzimiz maxluq deymiz lekin Allohning kalomi emas deymiz. ana mana shu ilmni tortishuvi shuni bahsi natijasida kalom ilmi allohning kalomi haqida bahs yuritildi deyilib değil, aqida ilmiga nom bo'lib qolgan tagini surishtirsangiz kalomdan keyin allohni samia sifati bor eshituvchi basir sifati bor u sifatlar to'g'risiga o'tadi keyin sifatlar to'g'risidagi bahslarni o'z ichiga ge qamragani uchun kalom ilmi deyilgan bir jihatdan qarasa aqida ilmi hisoblangan صوف اسلام کانالی صوف اسلامی عقیده زره